siz <Sessiz> ko'rib turgan ushbu qurol shaklidagi yer eng yomon jinoyatchilar joylashgan deb ta'riflanuvchi g'azo xaritasidir mintaqaning uzunligi qirq bir kilometr kengligi janub tarafda o'n besh kilometrgacha borsa shimoliy taraflari besh kilometrdan o'n kilometrgacha boradi mana shu biz uni bugun tanigan shakli bo'ladi mana uch oydirki uning xalqi qirg'in qilinmoqda oldingizdagi bu bo'lak ichida beshta viloyat bor janubdan tepaga qarab chiqsangiz rafaq shahriga duch kelasiz rafaqda ikkita o'tish punkti bor birinchisi g'azo va misr orasida bo'lsa ikkinchisi isroil g'azo va misr orasida joylashgan undan keyingi viloyat esa xon yunus viloyatidir o'tgan kunlarda aynan xon yunusda ko'plab qahramonliklar bo'ldi va afsuski ko'pchilik yaralanib shahid bo'lganlari ham bo'ldi o'rtada esa dayral balax viloyati joylashgan undan keyin esa g'azo viloyati bor va unda g'azo shahri joylashgan va bu hudud g'azodagi eng muhim markazdir eng tepada esa shimoliy g'azo viloyati bor bu yerda bayti hanun yoki sianistlar tilida erezey nomli o'tish punkti bor keling butun bo'lgan hikoyalarni o'rganib chiqib mavzular bilan birma bir tanishib chiqamiz qani ketdik birodarlar videoga layk bosib kommentariyalarda o'z fikringizni qoldirishni unutmang va albatta kanalimizga a'zo bo'ling biz hozir urushning ilk kunlarida ko'p qirg'inlarga guvoh bo'lgan shaharlar ismlarini eshitdik lekin bu shaharlar ismlarini biz sizga taqdim qilgan xaritada ko'rmadik chunki avval aytganimizdek g'azo sektori kichik hajmga ega bo'lishiga qaramasdan 2 milliondan 3 million orasidagi aholini o'z ichiga oladi mana shu siz ko'rgan uzun torgina xaritada qishloqlar shaharlar va juda ko'p chodirli mintaqalar mavjud bo'lgani uchun ham shunchalik ko'p aholini ichiga sig'dira olgan aslida g'azo mintaqasi siz ko'rib turganingizdan ancha katta mana bu britaniya bosqini paytidagi g'azoning xaritasi bo'lgan bu xarita bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yildan bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda yuz bergan naqba ya'ni falokatli falastin qirg'inigacha davom etgan naqba ya'ni falokatli falastin qirg'ini nomi bilan tarixda qolgan voqea haqida qisqacha ma'lumot isroil terrorchi askarlari bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda falastindagi musulmonlarga qarshi misli ko'rilmagan jinoyatlarni amalga oshiradi hatto hozirda isroilda ham naqba voqeasi haqida gapirish taqiqlangan biz santura qishlog'ini bosib oldik va ko'p arablarni qo'lga oldik ularga turlaring dedik va ular turishdi bitta bitta otib tashladik hammasi o'ldi biz butun qishloqni so'yib tashladik bu haqiqiy tantura qirg'ini edi bu yo'l bilan nechta odam o'ldirgansiz men bilmayman sanamaganman rostdan ham bilmayman menda avtomat bor edi ikki yuz ellikta o'qi bor edi undan o't ochdim va hammasini o'ldirdim ularni qiynoqqa solishardi jinsiy a'zolarini kesib og'izlariga solishardi ulardan biri o'n olti yoshli qizni zo'rladi ba'zilarini quvlab olov purkaydigan qurollar bilan yoqib yuborishardi bu juda qo'rqinchli hodisalar edi menimcha buni gapirib bo'lmaydi chunki bu ma'lumotlar katta muammolarga sabab bo'lishi mumkin hozirgacha isroil jamiyatida bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yildagi genotsid va quvg'in voqealari naqba ya'ni falastin halokati haqida muhokama qilish taqiqlanadi ko'rib turganingizdek xarita sharqiy tarafdan g'arbiy zaffagacha yetib borgan hozir aytib o'tganimizdek xaritaning ushbu ko'rinishi g'azoning bo'linishi va sionistlar bosqinidan avvalgi shaklidir bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yildagi naqba voqeasidan keyin bir ming bir yuz o'n bir kvadrat kilometr yer uch yuz oltmish kvadrat kilometrga aylanib qoladi hatto isroil tomonidan bosib olingan mintaqalarning oldingi nomlari ham o'zgartirib tashlanadi bosib olingan yerlarga bosqinchi yahudiylar o'zlariga uylar qurib olishgan bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda qirg'inlar sababli bosib olingan yerlarini tashlab g'azoga hijrat qilib chiqqan falastinliklar sonini birlashgan millatlar tashkiloti o'sha vaqtda ikki yuz ming nafar deb yozadi lekin aslida haqiqiy sonlar bu adaddan ancha ziyoda bo'lgan siz g'azo hududida chodirli joylar haqida ko'p eshitgansiz misol uchun jabaliya nusayrat chodirlar shaharchalari va boshqalar chodirli shaharchalar deb o'z yerlaridan quvib chiqarilgan qochqinlarning shahar yerlari torligidan boshqa yangi hududlardagi joylashuv yerlariga aytiladi chodirli joylar deganda u yerda albatta chodir yasab yashashadi degani emas balki vaqt o'tishi bilan u yerlarda ham uylar qurilgan sotilgan va istiqomat qilingan bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda bosqinchilar g'azo atrofidagi yerlarni egallab olganlaridan keyin g'azo sektorining ichki qismining nazorati misrdagi malik forug' hukumatiga tobe bo'lib qoladi bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yilda misr hukumati va sionistlar orasida ruts nomli tinchlik kelishuvi bo'lib o'tadi iyul oyida jamol abdulnosir misrda inqilob qilib hukumatni qo'lga olganidan so'ng g'azo sektorining boshqaruvi misrlik yusuf ajrudiy nomli boshqaruvchining qo'liga topshiriladi ajrudiy boshqaruvda bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilgacha va undan keyin abdulmo'min husniy esa bir ming to'qqiz yuz oltmish yettinchi yilgacha g'azoni boshqaradi bir ming to'qqiz yuz oltmish yettinchi yilda sioanistlar g'azoni bosib oladi keyin bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yilgacha yetisha segif keyin esa mushe dayan ismli sianistlar g'azoni boshqaradi mana shu tariqa g'azo sianistlar qo'lida yigirma olti yil qolib ketadi yigirma olti yil sianistlar uchun juda achchiq davrlar bo'ldi mujohidlar tarafidan sianistlarga chapdan o'ngdan sharqu g'arbdan ketma ket zarbalar to'xtamadi bu ishlar bir ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yildagi birinchi katta qo'zg'olongacha davom da etdi shu vaqtlarda shayx ahmad yasin g'azodagi ixvanul muslimin islomiy jamoati kattalari bilan ittifoq tuzishga muvaffaq bo'ladi ular g'azoda islomiy qarshilik harakatini qurishga qaror qilishadi islomiy qarshilik harakatining qisqartmasi hamas bo'ladi lekin ikki narsaga e'tibor berishingizni so'rayman birinchidan harakatning e'lon qilinishi bir ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yilda bo'ldi degani bu harakat undan avval bo'lmaganini bildirmaydi ular bundan oldin ham isroilga qarshi kurashgan keyin o'zlarini bitta jamoa sifatida e'lon qilishdi ikkinchidan hamasning e'lon qilinishi g'azoda hamasdan boshqa jihodiy kuchlar yo'q degani emas hamasni o'ziga yarasha ta'siri bo'lgan lekin boshqa jamoatlardan ham katta katta qahramonlar chiqqan men bugun sizga faqat hamas haqida aytib bermoqchiman chunki uning siyosiy va askariy quvvati boshqalarnikidan ko'proq va voqealar o'zgarishida aynan hamasning o'rni katta bo'ldi hamas bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilda al qassam katibalari nomli askariy qanotini e'lon qildi oradan ikki yil o'tib bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yil o'n uchinchi sentyabrda yosir arafat sionistlar bilan oslo shartnomasiga imzo qo'yadi shu ittifoq sababli g'azo sionistlar boshqaruvidan falastinliklar boshqaruviga o'tkaziladi lekin g'azo ichidagi yahudiylar qurib olgan uylar xuddi o'shanday qolaveradi ularni himoya qiladigan bosqinchi kuchlar ham bo'lgan ikki minginchi yil sionistlarga qarshi ikkinchi katta harakat boshlandi qo'zg'olonlar davom etar ekan yosir arofat ikki ming to'rtinchi yilda vafot etadi ikki ming beshinchi yilga kelib qo'zg'olonlar tugab g'azo mintaqasidan oxirgi sionist askari ham haydab chiqariladi mana shu bilan barcha g'azodan tortib olingan joylar qaytariladi hamda g'azo falastin yerlari ichida eng birinchi tamomiy ozod bo'lgan yerga aylandi bu ishlar sizga aytib berganimdek juda oson bo'lgan deb o'ylamang g'azoni qaytarib berish sionistlar uchun juda alamli bo'lgan bu chekinish qaroriga o'z zamonasining eng yomon harbiy jinoyatchisi bo'lgan ariel sharon imzo qo'ygan g'azoda to'kilgan mujohidlarning qonlari ushbu jinoyatchini chekinishga majbur qilgan sionistlarning o'zi ham bu chekinishga imzo qo'ygani uchun uni ko'p tanqid qilishgan muhimi bu chekinish va yosir arofatning o'limidan keyin siyosiy maydon bo'shab qoladi maydonda qolgan ham siyosiy ham askariy katta kuch endi hamas edi g'azodagi boshqaruv uchun ikki ming oltinchi yilda o'tkazilgan saylov natijasida hamas islomiy harakati boshqaruvga keldi ikki ming yettinchi yil iyun oyida hamas harakati boshlig'i lavozimiga ismoil xaniya keldi mana shu voqeadan uch oy o'tib xuddi shu ikki ming yettinchi yilda sianis davlati g'azo sektorini dushman hudud deb e'lon qildi shu bilan g'azo sektoriga qarshi ommaviy hujumlar boshlandi g'azoliklarda sianistlar ikki ming birinchi yilda vayron qilgan g'azo xalqaro aeroportidan boshqa havo yo'llari bo'lmadi siyanistlar ikki ming oltinchi yilda hamas boshqaruviga kelgach aeroportni qaytadan vayron qilishdi g'azoliklar uchun dengizda kichik ov qayiqlarni ishlatishdan boshqa imkoniyatlar berilmadi buni ham sohillarga yaqin joylarda ishlata olishar edi xolos hatto g'azo hududiga kirish yo'li hisoblangan oltita chegara punktining ikkitasidan boshqa barchasi berkitib qo'yildi ochiq qolgani shimoldagi sioanistlar tarafga qaragan bayt xanun va janubda misrga ochilgan rafah chegara punkti edi ammo bu ikkalasi ham yettinchi oktyabrdan beri yopib qo'yilgan muhimi ikki ming yettinchi yildan bugungi ikki ming yigirma uchinchi yilgacha bu uzunchoq shakldagi hudud ichida odamlar qanday yashaganliklarini tasavvur qilib ko'ryapsizmi ishsizlik faqirlik elektr gaz va benzin tanqisligi oziq ovqat kamligi dori darmon yetishmasligi o'tish punktlarida kirib chiqishdagi qo'pollik va odobsizliklar shuncha g'am tashvish yetmaganidek istalgan arzimas sabablar bilan siyanistlar bu hududlar ustidan turli bombalar bilan hujum qilib kelmoqda natijada ko'p sonli shahidlar majruhlar va buzilgan binolar soni ortib bormoqda yana bu davr ichida katta janglar ham bo'lib o'tgan misol uchun ikki ming sakkizinchi yilda to'kilgan qurg'oshin nomli jang bu jangdan maqsad hamas harakatini tamomiy yo'q qilish bo'lgan hamas bunga qarshi furqon nomli jang bilan javob qaytargan bu janglarda g'azoga 1000 tonna bomba tashlangan lekin baribir dushman o'z maqsadlariga yeta olmagan va bu janglar samarasiz tugagan 2012 yilda sianistlar bulutlar ustuni nomli jang boshladi buning ortidan hamas harakati sidjil toshlari nomli javob harakatini boshlaydi ikki ming o'n to'rtinchi yilda esa sianistlar mustahkam o'tish nomli jangni boshlashadi bundan maqsad chegaradagi tunnellarni yo'q qilish bo'lgan hamas bunga chaynalgan somon nomli operatsiya bilan javob qiladi bu safar ham dushman maqsadi amalga oshmasdan janglar tugaydi ikki ming o'n to'qqizinchi yilda sianistlar tonggi qichqiriq nomli jang boshlashadi bu jang islomiy askariy qanotga qarshi bo'ladi ikki ming yigirma birinchi yilda hamas harakati ahsoga bostirib kirish va shayx jarroh mintaqasidagi hodisalarga javoban sayful qudduz jangini boshlaydi siyanistlar bunga devorlar qo'riqchisi nomli jang bilan javob qiladi yana hech narsa qila olishmaydi bu qarama qarshiliklarning eng oxirgisi ikki ming yigirma ikkinchi yilda quddus jamoatlari nomli jihodiy guruhning shimoliy mintaqadagi qo'mondoni sianistlar tomonidan o'ldirib ketilganidan so'ng bo'lib o'tdi sianistlar bu jangni fajri sodiq deb nomlashdi qudduz jamoatlari bunga maydonlar birligi nomli amaliyot bilan javob qaytaradi birlashgan mujohidlar vatan himoyasi katibalari mujohidlar katibasi va aqso shahidlari katibasidan iborat edi bu janglarda shahid bo'lgan falastinliklarning umumiy soni to'rt ming ikki yuz qirqtaga yetgan falastinliklar shahidlar sonlarini siz eshitayotganingizdek yashirmasdan oshkor aytishadi lekin sionistlar shuncha buzg'unchilik qilsa ham bombalasa ham zarur mahsulotlarni g'azoga kirishini man qilsa ham o'zlari uchun alamli xo'rlanishni his qilishadi musulmonlar imkoniyatlari cheklangan bo'lishiga qaramasdan dushmanga munosib qarshilik ko'rsatishga erishdilar g'azo hududidan isroil tomonidan bosib olingan yerlarga minglab otilgan raketalar sianistlarni juda qattiq sarosimaga solib qo'ydi biz buni sianistlar telefonlaridan olingan suratlarda ham ko'rdik hozirda ham sioanistlar g'azodan otilgan raketalardan sarosimaga tushib hujum natijasida o'lganlarning xabarlarini oshkor qilmasliklari uchun shifoxonalarga borib o'lganlarni sonini yashirayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz sianistlar shu haftaning o'zida o'z askarlaridan 20 tasini adashib o'ldirib qo'ydi ulardan 16 tasi bir uyga yashirinib olishgan edi sianistlar o'zlarining qarshisidagi binoda ularni nishonga olishga uringan mujohidlar bor deb markazga xabar berib havodan yordam so'rashgach Apache vertolyoti kelib mo'ljalda xato qiladi va sianistlarning o'zlarini nishonga olib kuydirib ulardan lavash tayyorlab qo'yadi Askarlarining ko'r bo'lib qolishlari davomiy nogironlik nogironlar kursida uylariga qaytishlari bizga kifoya qiladi ijtimoiy tarmoqlarda arab va musulmon xalqlariga turli videolarda ko'zga tashlanayotgan qizil strelka qalblardagi qasos alamlarini bosib turibdi endi odamlar barcha hodisalardan shaxsan o'zlari xabardor bo'lganlaridan keyin rasmiylardan hech qanday bayonotga ehtiyoj qolmadi bunga yana arab va musulmon o'lkalaridagi harakatlarni qo'shing butun dunyo xalqlari sianistlar boshliqlariga bosim o'tkazmoqda va ulardan yordamlarni to'xtatib qo'yishmoqda lekin hali ham ulardan ba'zilari jinoyatchilarga yordam berib obro'sini ismini tarixini barbod qilayotganlari ham bor chunki uning barmoqlari sionistlarning ikki tishi orasida turibdida haddan oshganlarni odobga chaqirib qo'yish yo'lidagi harakatlaringiz zara shirkatining qabih reklamasini katta zararlardan keyin olib tashlashga majbur qildi puma shirkati isroil milliy terma jamoasiga homiylik qilishdan to'xtadi starbaxsga esa yeb olgan o'n bir milliard dollar zarari muborak bo'lsin demak bosqinchilarga qarshi kurashish endi xayol bo'lmay qoldi shubhasiz jihod ko'ngilda bor edi sianistlar mudofaa vaziri ochiqchasiga biz faqat amerikaning yordami bilan bu amaliyotimizda yutib chiqamiz dedi g'azodagi yigitlar bo'lsa ularga biz ollohning yordami bilan sizlarni kutib olamiz dedilar ular o'zlaridan oldin o'tganlarning boshlariga tushgan azob kunlarini kutmoqdalarmi men ham sizlar bilan kutmoqdaman bugunga shuncha gap yetar birodarlarim assalomu alaykum